Men shaxsan o'zim bu yerda afsuski birinchi marotaba. Bu rasm dindorlarga yoqmagan. Nima deb o'ylaysizlar, nima uchun? Biz Alisher Navoiyga rahmat deyishimiz kerak, chunki u 20 yil davomida o'zini shaxsiy pullarini afsuski observatoriyadan qolganini aynan faqatgina shu siz ko'rib turganingiz. Qo'rqmadingizmi? Yo'q. Qo'rqinchli. Rasmni qarang. Energetika bo'ldi boshqacha. Ilm fan energetika tushyapti. Mana bu qog'ozga e'tibor beringlar. Bu bilasizmi nima? Mirzo Ulug'bekka rahmat deyish kerak. Qiz bolalarga u ruxsat bergan o'qishga o'g'il bolalarni yonida. Kaliforniya shtatida, Amerika Qo'shma Shtatlarida Los-Anjelesda shunday mashhur observatoriya borki, uni nomi Griffiths. Lekin undan-da mashhuri London shahrida, Buyuk Britaniyada Greenwich observatoriyasi. Lekin kam odam biladiki, o'rta asrlardagi eng birinchi observatoriya bu aynan Mirzo Ulug'bekning Samarqand shahridagi observatoriyasi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Samarqand shahrida joylashgan Mirzo Ulug'bekning observatoriyasiga xush kelibsizlar. Bugun biz ushbu observatoriyani sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilamiz va bu yerda mana shu mashhur muzeyni ham ko'rsatib berishga ushbu video orqali sizlarga ko'rsatamiz. Iltimos, hozirdan like'ni bosib qo'yamiz va ushbu videoni oxirigacha tomosha qilishni boshlaymiz. Agarda e'tibor bersanglar, afsuski observatoriyadan qolganini aynan faqatgina shu siz ko'rib turganingiz, lekin ushbu observatoriya 3 yil davomida qurilgan, 1428-yilda qurilish ishlari tugagandan keyin mana shu yerda shunday bir katta 30 metrli silindr bo'lgan. Hozir bunaqa bino kamdan kam uchratish mumkin, agarda uchratsanglar ham bunday binoni stili high-tech deyiladi. Lekin o'rta asrda 1428-yilda high-techga balo bormidi? O'sha paytda shunaqa ekstraordinar g'oyalar bo'lganki, shunday stildagi binolar qurilgan. Demak, o'ng tomonda va chap tomonda professorlar, o'qituvchilar o'tirardi va bu yerda esa kutubxona joylashgan edi. Afsuski, 17 asrda juda katta zilzila bo'lgan va zilzila natijasida bu observatoriyadan deyarli hech narsa qolmagan, lekin bir qismi qolgan. O'shani sizlarga hozir ko'rsataman. Ketdik. Demak, shunda yana bir afsona borki, o'sha men sizlarga zilzilani aytib o'tdim. Mirzo Ulug'bek kichkina bo'lgan paytda u yulduzlarga qiziqishi nihoyatda katta bo'lgan va o'sha paytda demak yulduzlar orqali u zilzila qachon bo'lishini ham bilgan edi. Shunday bo'lib qolganki, u shunday demak zilzilaning bo'lishini bilgan va demak bobosini oldiga, ya'ni Amir Timurni oldiga demak kirib kelib, ushbu zilzila bo'lish haqida uni ogohlantirgan. Shunda demak u unga ishonmagan, lekin yaxshilab e'tibor bersa, yer qimlashni boshlagan. Shunda Amir Timur shundoqqina nevarasini qo'lga oladida va ko'chaga chiqib ketganda, shunda o'sha binodan chiqib ketgandan keyin bir necha daqiqadan keyin bino shundoqqina yovib ketadi zilzila natijasida. Shunda Amir Timur biladiki, uni nevarasida juda ham katta potensial bor va unga hamma sharoitlarni o'qish bo'yicha yaratib berish kerak. Shuning uchun ham bilasizlarki, Mirzo Ulug'bek bu nafaqatgina davlat boshqaruvchisi, balkim butun dunyo tanigan olim. Marhamat. Afsuski, o'sha paytda, mana ko'rib turganingizlardek, mana shu yerlarda ushbu observatoriyaning to'liq, demak, binosini ko'rsa bo'lar edi. Maketini ushbu muzeyda ko'ramiz. Ketdik. Mana demak, bu joyni ham balkim hech kim topmagan bo'lar edi. Shunday bir olim bo'lgan Vasiliy Vyatkin degan inson bo'lgan 1908-yilda u bu yerda juda ko'p izlanishlarni o'tkazgan va natijada bilganki, yerni tagida ushbu observatoriyaning qaysidir bir qismi albatta bo'lishi kerak edi. O'sha Vasiliy Vyatkinga biz rahmat deyishimiz kerakki, mana shu joyi aynan u orqali topilgan edi. Marhamat, yaqinroq ko'rsatamiz.
Узы Василий Вяткин хақыда бір ауыз айтады ең болсек, нұхайетті білімден ва оқымышлы инсан болған, ол нафақат кене астрономиге қызықшы болған, бәлкім этнографияге, географияге, топографияге, шүнін үшін қам, бүнде жайларыны оша пайтта 1908 елді технологиялар үнчәлік раваждамаген давырды, манашу жайын топкен еді. Айтқанша, ол өзі Россиялік болшы қарамастан, лекін Жүдеям Самарқанды яқшы көрген ва бүтін өмірін манашу жайға бақшиды қырған еді ва оның бір ілтимасы бар еді. Ол өлгеннен кейін оның қабірі ұшбу обсерваторияны хутудыда болшы. Ва қазірде бұл жерде фақат ғана шу битті қабір бар, оян болса шу бұл жерден шыққан пайтымызда оң таманда Василий Вяткиннің қабірі манашу жерде. Демек, Бұжай кейін пайтелерді, шынсан білейлі кем, ұш бұжай ең деген ашылгенде, бұл тепедегі девар йоғады, бұл кейін чәлі құрылген. Ва қазірді, мана, демек, шу қалатыны біз келіп, беймалар көрішіміз мүмкін. Сіздерге оқты деген өметті мән, чүнке мән шақса ғозым бұйырды, афсус ке, бірінші мараты бам. Біз өзі дауам етамыз ва обсерваторияны сақланып қойген қысыбыны көргеніміздің кейін. Қазір есі, мәні ең яқшы көрген жайым айынан музейге керамыз. Мархамат. Өзі, қазірді білістер, яқында кітабымы язып түгеттім. Музейлі тұрысты, кітаптайым бір ауыз айтып өткен мән. Музейге қызықшы қана қылып шәкілендірсі болады. Бұ жауапты мен Антонио Бандерас білен болген үшрашудан кеген айтты берген мән үшбі кітап арқалы. Чүнкі музейлерге болген қызықыш хам яштарды, хам яшы көтті ва ұлық инсанларды хам болышы керек ва бұ қызықыш қазірше етерлі емес. Шүн үшін бір машғұр қазыл бар музейлер хақыда. Оқтучы, демек, майтабыда, сыныфтан боларны оборгенден кеген музейге. Сөрейді, балачалар сіздерге бүгінгі музейді нема ең есі қаларлы болды, нема есіледі қалды деген дұрыл етшісі ке Петрова зынадан еқіліп түшкені. Демек, мархамат, бұй ерден баштаймыз. Мәне. Білістер, Мұрза Шахрух, бұ, демек, Мұрза Ұлығбекнің дәделері болады. Амар Тимур өтпеткенлерден кейін айна шу инсан башқарген. Бұтын салтанатты мәне Мұрза Ұлығбекден кейін, білістер, мәне оғылы Мұрза Абдулатов. Білістер, ені тарықты Абдулатовны тақдыры, ва, демек, о хақыды өлген қорқыншылы фактлер. Демек, Бабур номады мәне шу обсерватория тұрысыды қызықарлы малыматлар бар. Өз вақытында мәне шу обсерваторияны қалгенді ва юғып кетмегенлігіден біз Алишер Наваиге рахмет дейшіміз керек, чүнкі о 20 ел дауамында өзінің шахси пулларыны ұшбу обсерваторияны реконструкциясыға ажыратқан еді. Лекін Алишер Наваи өтіп кеткенлерден кейін, афсус ке, бұндай жарайан түгеген еді. Демек, мәне бұ қағазға етібар берейлер. Бұ білістер мұны ма? Кадастр. Яғни, мана шу обсерваторияны кадастр десе болады. Қағаз 15-ші ғасырда, демек, ықтыра қылынған еді. Бұндай қағаздар қанаққа қылып яратылышы хақыда, мен сіздерге мақсус видео қылғандым. 2,5 жыл алдын Самарқан тоғысы етті қызықарлы фактларды. Адашымасам, 5-ші факт айнан қағаздар хақыда еді. Әлбетте, осы видеоның ссылкасын видеоның тегінде қалдырамын ва көресіздер деген үміттемін. Енді етіборды мана шу рәсімге қаратқан ілтимас қыламын. Мархамат. Қабылдың Бекзатны мәшһүр рәсімі. Көпләп оша давырда бұ рәсім диндарларға яқпаген. Нәмі де бөлі естілер, нәмі үшін. Яқындан, яқшылап етібар берейді. Мархамат. Көріп тұрпыстар, қыз болалар, оғыл болалар, дейерлі яңма-яң отырып, мәне Алишер Наваиның янында, беймалал талым жарайанында іштірак етішмақты, оқшы епті. Айна оша пайтта Мұрза Ұлығбекке рахмат дейш керек, қыз боларға ұрұқсат берген оқышке оғыл боларыны яныды.
Mana shu rasmni demak Kavoliddin Bekzod ushbu g'oyani chizib mana shu yerda bizga qoldirgan edi. O'sha paytda Mirzo Ulug'bekka nisbatan juda katta kritika bo'lgan, chunki bu axir musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi, bu milliy urf-odatlarga to'g'ri kelmaydi, lekin Mirzo Ulug'bek nihoyatda dunyoviy inson edi va shuning uchun ham bunday g'oyalarni u demak bizga bergan edi. Hozirda mana demak ko'rib turibsiz, mana shu demak silindrga yaxshilab e'tibor bering. Mana shu silindrga aynan shu silindrga qarab siz bilib olishingiz mumkinki, o'sha paytda qay tarzda observatoriya ko'ringan edi. Mana qarang, nanotexnologiyalar o'sha paytda umuman yo'q edi, lekin mana marhamat. Bu yerda ham bor. Mana. Xuddi bilmadim qanday sifatga, lekin menga nima deydi? Kolizeyga o'xshaydi. Biz bo'lgan joy, sizlar bilan, mana marhamat. Mana bu yerda demak Mirzo Ulug'bek butun yil necha kundan, necha soatdan, necha minut va necha sekunddan iboratligini o'sha paytda ushbu observatoriyada o'tirgan holda hisoblab chiqqan edi. Ko'rib turibsizlarki, o'sha paytda Mirzo Ulug'bekni demak o'sha o'tkazgan tadqiqotlariga ko'ra 365 kun edi bir yilda. Xuddi aslida bo'lganday bir xilda. Necha soat bor? 6 soat Mirzo Ulug'bekda, aslida 6 soat. Necha daqiqa Mirzo Ulug'bekda? 10 daqiqa, aslida 9 daqiqa. Sekund 8 sekund bo'lgan Mirzo Ulug'bekda, aslida 6 sekund. Ko'ryapsizlarmi? Shunchalik minimal darajada Mirzo Ulug'bek adashgan edi. Ya'ni 1 daqiqada va 2 sekundda. O'sha paytda 15-asrda bu fantastika. Demak, mana bu globusga e'tibor beringlar va demak o'sha paytdagi deb osonroq tilda aytadigan bo'lsak, kalkulyator deymiz. Afsuski, buni originali bir multimillionerda, lekin qaysi multimillionerda bu noma'lum, ba'zida bu odam Louvre muzeyiga ushbu demak globusni va kalkulyatorni berib turadi, lekin afsuski, originali bizda emas, O'zbekistonda emas. Qachondir xudo xolisa O'zbekistonga ushbu demak tarixiy obyektlar qaytib keladi degan umiddaman. O'sha paytda observatoriyada mana shunday, mana sizlar buni faqatgina maketini ko'ryapsizlar, lekin u nihoyatda katta bo'lgan. Rahmat. Bu faqatgina kichkaytirilgan maket, u nihoyatda katta bo'lgan. Endi o'sha paytda demak mana shu demak maxsus uskunalar orqali Mirzo Ulug'bek astronomiyadan eng chuqur bilimlarni butun dunyoga taqdim etgan edi. Aytgancha, Mirzo Ulug'bekning barcha ishlari 17 asrgacha Oxford universitetida demak maxsus ta'lim programmasi orqali o'qitilar edi. Keyinchalik esa Washington universitetida. Natijada NASA'ni bilasizlar, xalqaro demak kosmos bo'yicha agentlik. NASA asteroidlardan biriga Samarqandni nomini qo'ygan edi. Aynan Mirzo Ulug'bek tufayli. Va shuning uchun ushbu sertifikat NASA'dan ushbu muzeyga berilgan. Marhamat. Bu ashyoviy dalil va rasmiy hujjat Samarqand nomiga asteroid qo'yilgan edi. Mana shunaqa. Manimcha yomon bo'lmadi. Mana demak, Mirzo Ulug'bekning rasmini ko'rib turibsizlar, haykali, demak, ko'chada haykal turibdi. U haykal nihoyatda noan'anaviy tarzda. Bunday haykallar 3 ta butun dunyoda. Bizda, demak, Samarqand shahrida, Rigada bor va Parij shahrida. Va bu haykalda agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, bu haykalni ko'pchiligingiz ko'rgansizlar. Demak, Mirzo Ulug'bek taxtda o'tiribdi va uni oldida biz ko'rishimiz mumkinki, u nafaqatgina davlat boshqaruvchisi bo'lgan, u olim bo'lgan. Bunday ham olim bo'lib turib, astronom bo'lib turib, ham davlatni boshqargan inson dunyo tarixida hozircha yo'q. Albatta, analoglar bor. Xuddi Amerikaning 3-chi prezidenti Thomas Jeffersonga o'xshab, u ham olim bo'lgan, ham prezident bo'lgan, lekin ham astronom bo'lib turib, ya'ni yulduzshunos bo'lib turib, hamda davlatni boshqargan inson faqatgina shu kungacha Mirzo Ulug'bek. Endi hozirda men sizlarga Vasiliy Vyatkinni, demak, qabrini ko'rsataman. Yuringlar. Chunki bu insonga, menimcha, biz rahmat deyishimiz kerak. Ushbu observatoriyani u o'sha paytda, buni oldin aytib o'tganimdek, qidirib, izlab
bizga o'zbekistonliklarga buni tarixiy obida sifatida demak topib berganligi uchun shuning uchun uni buni oldin aytib o'tganimdek shaxsiy iltimosiga ko'ra qabri aynan shu yerda joylashgan. O'zi yana shunaqa bir afsona borki, nima uchun Mirzo Ulug'bekni aynan bilimlarga juda katta qiziqishi bo'lgan. Kunlardan bir kun uni bobosi Amir Temur demak o'ynatib o'tirganda tizzasida va o'sha paytda Amir Temurning demak ustozi kirib kelganda u Mirzo Ulug'bek haqida umuman esdan chiqarib qo'yib, uni hattoki yerga ham tushirib yuborgan, chunki ta'zim qilish uchun, salom berish uchun o'z ustoziga. O'shanda Mirzo Ulug'bek bilganki, shunday buyuk Amir Temur demak ustozi kirib kelganda hattoki sevimli nevarasini esdan chiqargan holda unga salom va ta'zim berish uchun turganligini. Shunda demak Mirzo Ulug'bek bilganki, bilimni va ilmni kuchi nihoyatda katta. Mana marhamat, Vasiliy Vyatkinning qabri aynan shu yerda. Qadrli do'stlar, Samarqandga kelgan paytingizlarda albatta, mana shu joyga kelib, ziyorat qilib, ushbu observatoriyadan qolgan qismlarni ko'rib, mana shu muzeyni ko'rib, o'zingizlar uchun kerakli bilimlarni olasizlar degan umiddaman. Chunki bunday joylarni ko'rish nafaqatgina bu milliy g'urur, birinchi o'rinda bu o'z tarixini bilish. Chunki o'z tarixini bilmagan millatni hech qachon kelajagi bo'lmaydi. O'z vaqtida bu narsani Winston Churchill aytgan. Buyuk Britaniyani bosh vaziri 2-chi jahon urushida. Shuning uchun ham albatta turizm bular hammasi yaxshi, lekin ichki turizm, ya'ni boshqa viloyatlardan kelib turib, boshqa shaharlardan kelib ushbu joylarni ko'rish, menimcha albatta o'z programmalarimizga bu narsani kiritib qo'yishimiz kerak va Samarqandga yo'limiz tushgan paytda nafaqatgina Registon va barcha bu yerdagi tarixiy obyektlarni, balki albatta Mirzo Ulug'bek observatoriyasini ham ziyorat qilishni unutib qo'ymanglar. Kelishdingmi? Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan tanishib, demak, dislike bilan adashtirmagan holda. Va eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Bu Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. Times kanalida siz eng eksklyuziv videolarni ko'rishingiz mumkin, ya'ni o'zimni ijodimni eng ilk namunalari va premyeralarini. Interview kanalida esa eng ekstraordinar va senzurasiz bo'lgan suhbatlarni. Ularga ssilkalarni ushbu videoning tagida qoldiraman va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanalida va Samarqandda joylashgan Mirzo Ulug'bek observatoriyasida ko'rishganda, ko'rishguncha.